va nihoyat kutilgan lag'zlar ham yetib keldi. Dasturimizda premyera tarona Doniyor G'oyipov ijrolarida Bo'lma osmon. Yuragimdasan, xayolimdasan, kuylarimdasan, hayotimdasan, bo'lgin yonimda doim. Erkak doim, seni har doim. Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Yulduzlar bilan yonma-yon yana sizlar bilan. Bu gal sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan san'atkor yosh iste'dodli xonanda Anvar Sanayevning shogirdi, o'zini muxlislariga ega bo'lib ulgurgan xonanda Doniyor G'oyipov haqida so'z yuritamiz va qo'shiqlari, ijodidagi videolavhalarini sizga havola qilamiz. Doniyor G'oyipov 1986-yil 12-noyabr Toshkent shahrida tug'ilgan. Birinchi ustozi otasi Baxtiyor G'oyipov shu vaqtlari Nuriddin Haydarov bilan san'at sohasida faoliyat yurgizgani sabab o'g'li Doniyor G'oyipovni ham konsert to'ylarda 1997-yilga qadar olib yurgan. Doniyorning 11 yoshgacha qo'shiq kuylashga qiziqishi yuqori bo'lgan. Hattoki Nuriddin Haydarov sahnalarda qo'liga ko'tarib, qo'shiq kuylaganini ham shirin xotiralar bilan eslaydi. 2003-yil muhabbat kuychisi Anvar Sanayevga shogird bo'lib tushadi. 2005-yil Toshkent davlat madaniyat institutiga vokal bo'limiga o'qishga kiradi. 2007-yil Doniyor G'oyipov Osiyo, Yevropa tan olgan bastakor Sulton Ali Rahmatov estrada orkestriga yakkaxon vokalist bo'lib qabul qilinadi. Va ko'p yillar Sulton Alining 250 dan ortiq kuylarida chet tillarda qo'shiqlar kuylagan. 2009-yil vokal bo'limini bitirgach, magistratura folklor yo'nalishi bo'yicha o'qishini davom ettiradi. Ilk qo'shig'i 2004-yillari Nozlaring bilan O'zbekiston televiziyasida Assalom O'zbekiston dasturida chiqqan va sekin-asta yangi qo'shiqlar yarata boshlagan. Shulardan Yodingdamu, Hijron qo'shiqlari bilan muxlislari qalbidan joy egallay boshlagan. Yonginamda bo'lmasang-da ham yuragimda kuylarimdasan. Dilda hijron, yurakda alam. Sezgaymisan ko'zdagi nolam. Nechun bunday bo'ldi jonginam. Yuragida o'zga borgina. 2011-yil magistraturani bitirgach, ijodga qattiq kirishadi va bir qator yangi qo'shiqlardan iborat bo'lgan Yodingdamu albomi Sevgilim albomlarini chiqaradi. Doniyor G'oyipov ko'pgina ko'rsatuvlarga taklif qilina boshladi. 2016-yilda Sevgilim, Yana o'yna, Yig'lama kliplari oynayi jahon orqali xalq e'tiboriga havola qilina boshladi. 2018-2019-yillarda yana albom ustida ishladi. Shulardan Hilalaring, Armonsan, Bu kecha, Yuragimni ol, Bevafo, O'zingga shukr, Aldama, Musofir, Shirinim qo'shiqlari bilan xalq e'tiboriga yanada tushib kelyapti. 2019-yil iyun oyida Ozarbayjon davlatida bo'lib o'tgan festivalda qatnashib, oliy o'rinlarni olgan Doniyor Ozarbayjon yulduzi Semedin Imran O'g'lu bilan duet kuylab, klip suratga olib keldi. Bahşa düştün ezep sevdan, derdime var mı devam? Tesadüf mü kara dostum vay vay vay, bir hali iken sille derdim vay vay vay. Doniyor G'oyipov Alisher Navoiy g'azali bilan yaratilgan yangi Mubtalo taronasi bilan muxlislarini shod qilmoqda va aralash-quralash sarguzashtlar kinokomediyasida suratga tushish bilan band. U qanday rol ijro etayotgani sir tutilmoqda. Tez kunlarda buni bilib olasiz. Sevgilim, meni maftun aynaga o'zi shirin sevgilim. Mana sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusida xonandamiz Doniyor G'oyipovga omadlar tilab qolamiz. Doniyor G'oyipov haqida tayyorlaganlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Salomat bo'ling. Yo'q, davom etinglar. Yes. Shit.